Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, ko'z ishqibozlari, ko'ch qorishqibozlari. Hozirda biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devotex oldiga yetib keldik. Qorani ko'rib turibsizlar-a. Hamma obunachilarimizga shunaqangi qoralar qurib, shunaqangi qorada to'la qo'chqorlar boqish nasib qilsin do'stlar. Farhodjon 100 dollarlik qo'zlar ham qimmat olyapti deganlar uchun 100 dollardan ham arzonlari, hamda sifatlari zo'rlari ketdi. Eng qizig'iki do'stlar, 1.5 million so'mdan sotilayotgan qo'zilarni 250 ming so'm arzon qilib beraman deyaptilar. Kelinglar do'stlar, tanish bilishlarga paddilisa qilib qo'yasizlar, qo'zlarimizni tashqariga olib chiqamizda, yurishlarini, hattoki bo'ylarini qanaqa, kattami, kichkinami, hammasini sizlarga bir qator obzor qilib berishga harakat qilamiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosishni unutmaysizlar, like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar degan umiddamiz. Siz bizni qayerdan kuzatyapsiz? Kommentariyga yozib qo'ysangiz, biz uchun juda ham muhim bo'lardi. Videolarimizni boshladik. Do'stlar, bo'lmasa video syomkalarimiz boshlaymiz. Ko'zlarimiz tashqariga chiqarib yubordik. Ko'rib turganlaringizdek, qora hamda kashtanlari ichida 1 dona, 2 dona, 3 dona sarig'idan bor. Qolgan hammasi bir xilda, mana. Kashtan hamda qora qo'zlarimiz. Jahongir aka, xormay? Charchamayapsizmi Farhodjon? Rahmat. O'zingizdan charchab qolmayapsizmi? Oldim stavkalarga. Alhamdulillah. Endi chiqdi shekilli uka. Tanjoni soq bo'lsin aka. Qo'chqorlar keldi mana. Charchab bizda emas, sizda chiqish kerak. Siz har kun tog'dasiz, kelasiz. Endi nima qilamiz, ishimiz shu. Aka, kecha kuni video chiqargan ekansiz, men stavkada o'lib qolibman. Hozir bu qo'zilarimiz yana yangi partiyalari kelibdi. Ha, keldi. Ular ham. Eng asosiysiki, narxini Farhodjon 250 ming, 200 ming emas, 250 ming tushib beraman dedingiz. Ha, arzon qilib beramiz. Gap yo'q. Nechi bosh olib keldingiz aka? 120 ta. 120 bosh. Kecha 250 dalidan chekkada qorada ko'rdingiz, 15 tasi qoldi xolos. Gap yo'q. Toshkentlikka sotdik 50 ta, Samarqandga sotdik 110 ta. Munqaringlar, munqaringlar, yugurishni qaranglar jonivorlarni. Sog'lomligini mana shu yerdan bilsa ham bo'laveradi. Jahongir aka, bu qo'zilarimiz necha oylik qo'zilar? Bu ash fevralski qo'zilar. Fevralski oxirga o'rgangana bemalol oxirida yemaydi bular. Mustaqil o'zi yem bersa yem xashakka o'rgatilgan. Dumbalarni qaranglar jonob. Lekin aka, yana aytdim mana sizga video nomini yana 50 mingdan o'tib berasiz. O'tamiz, o'tamiz. Aytadigan narxingiz. Oyanga 100 mingdan ham o'tib olaveramiz. Gapdi. Nimaga deyinda? Pardozini qilmamsizda qo'zilarni. Endi buni qaysi buni qilamiz? Charchag'i ham chiqqan yo'q. Charchag'i ham chiqqan yo'q. 2 soat oldu. Bunu sonra ki bunu 1.5 mingta soni. Nechta? 1.5 mingta. 1.5 mingta soni. Soni 1.5. Nechtasi hozir bo'pti? 400tasi keldi ta obshi. Obshi 400tasi keldi. 120 ta keldi mana shular. 120 dona shu yerda bor hozir. Nechta 120 ta? Nechtasi soliq, nechtasi qo'chqor endi bularni? Buni 60 ga 40 qo'chqori ko'p ichida. Ha, 60 ga 40. Ha. Gap yo'q, 60 ga 40 deyaptilar. Lekin bu jonivorlar dummasini qaranglar. Pardoz qilinmagan uchun sizlarga xunuk ko'rinayotgan bo'lishi mumkin, lekin jonivorlar juda ham. Qo'y qo'llamang, siz shu qurg'oqlarni yegan toza qo'ylar. Mana mashinalarda mana qurg'oqchi, qo'y qo'llamang degan odamlar. Bu qarang, ushlab turinglar, bu qarang. Bir qarishdan baland turibdi, nimasi? Belini qalinligi. Bu ham chiroyli narsa. Endi aka, hali obunachilarimiz taxminan kilosini ham so'rayapti. Taxminan kilolari. Asha hozir o'shayam qo'zi chiqsa kerak 35 ta olmaydi. 35 kilo olmaydi. 30 ni olmaydi. 30-35 ta olmaydi, to'g'rimi qo'zlarimiz? Endi buni narxini kelishadigan bo'lsak, aka, optimga hammasini bir joyga olganga necha pullan qilib berasiz endi aka bularni? Endi bularni o'tgan safar 13 hamdan chiqaravdik. 50 mingdan o'tib beramiz bularga. Ha, 50 mingdan yana o'tib berasiz. 50 mingdan yana o'tib berdik. 1.5 dan 14 yana chiqarishyapti bolalar. Aha. Bizga 50 ming 100 ming arzon. Demak, 1.5 mingdan chiqarilyapti narxi o'zi, to'g'ri? Gapingiz to'g'ri. 1 million 400, 1.5 million optimga hammasini olganga deyilyapti. O'sha o'tib beraman deb 1.5 million qo'ysa, 1 million 400, 1 million 400 qo'ysa 1 million 350 qilib berilyapti. Endi siz hozir 1 million 300 ming so'mdan 1 million 300 mingdan hammasini olganga beramiz. Yemoq ichmoqlari qanaqa? Hozir bunaqa arzon qo'ysangiz, 5-10 kunga sinamag'i bor, yemasa ichmasa garantiya. Alishtirib beramiz. Toshkentga ham kunda chiqaryapmiz, o'sha yo'l-yo'lakka almashtirib, undan ishini bitkazib beramiz. Xudo xolasa xizolat qilmaydi qo'ylar. Tanjoni sog' bo'lsin. Ikkol vaksinalari bo'lgani? Bo'lgan, yana bir qator qildirib yuboradi yana ko'yinlar nima bo'lmasa. Ularni svetlarini ko'ring mana. Endi bunaqa narsada aka, nechta olsa, masalan, bitta hozir
140 ta 120 ta dedi bu yerda. 120 ta hemen. Endi aka 120 ta ham soni ko'pda. Hammani ham qurib yetmaydi bu 120 taga pul sanagani. Kit yo'q seni janavorlar. Tonlari ham chiroyli ekan. Mana mashinalardan. Jahongir aka 120 ta pul sanagani hammani ham qurib yetmaydi. Nariyat qaytaraveringda. Endi bularga narxini masalan 60 ta olaman deydiganlar bo'ladi. 50 ta olaman deydiganlar bo'ladi. Masalan ularga masalan keladida ichidan tanlab olmaydi. Shuni bo'lindi deylik, ichidan 70 ta o'tdi bu tomonga. Keldingizda cho'p tashayotganmiz. Ha, 70 tasi o'tdi deylik, 70 tasini ichidan tanlab o'zi 50 ta oladigan bo'lsa, tanlab olsa ham optim narxiga ketaveradimi? Ketaveradi. Beraverasiz ha unga ham. U xonasiga o'ynalaveradi. Buni ichidan o'zingiz 20 ta kichkinasidan tanlab berasiz, nechta pulidan berasiz? 20 tasiga hami? Ha, 20 ta. Yalatayimi? Ha. Endi 100 dollardan ham deyshyap kichkina shuna qo'y. 1 milliondan shunday 20 ta o'zim chiqarib beraman. 1 milliondan. Zo'chi mana mana shu qo'zlar chiqarib beraveraman 1 milliondan. Mana ikkitasi meta turibdi. O'zingiz ko'ring. 1 milliondan beraverasiz. 1 milliondan 20 ta olgan odamga dastavkasini ham qilib beraman. Dastavkasini ham qilib berasiz. Dastavkasini ham qilib beraman. Endi 20 ta dona chiqarasiz xolosmi? Bir 50 ta olaman desa. Yo'q, unaqada. Yo'q, anaqa mayda yo'q, anaqa mayda yo'q. Pashta bir xillikda 20 ta chiqsa chiqadi. Men o'zim 10 ta mayda qo'zi bor men ichida chiqsa. Kelib qo'lingizni, qo'lingizni kelib qattiqroq qilib. Yana qattiqroq qilsa o'tib boramiz. Yana o'tib boramiz. Bizga kelgandagi iloji yo'q o'tib ishini bitirib qo'yamiz. Yaxshi, barakasini bersin aka. Tanjoni sog' bo'lsin. Buni ichidan o'zi tanlab olishga nech pul beramiz endi? Men tanlab olaman. 5 ta, 10 ta zo'rini tanlab olaman. Faqat terib olaman desa. O'z terib olsam. Ha. 1 million 400 dan terib olish bo'lsa. 1 million 400 dan terib olsam. Xolasi 10 ta olsa. 1 million 400 ming so'mdan do'stlar xolaganini terib olavorar ekansizlar. Yoqqanini. Yoqqanini chiqarib beraveraman. O'shalarga ham masalan hammasiga garantiyasi bor. To'g'rimi? Garantiyasi bor, dastavkasi ham bor. Xo'p, yana bir narsani so'rab olaylik. Nechta olishsa O'zbekiston bo'yicha bepul qilib berishadi, deyapti? 5 ta olsa qilib beraman. 5 ta olsa O'zbekiston bo'yicha bepul. 5 ta olsa. Qilib ana do'stlar, optim joy, zavod olib ketdi-yu, zavod ishlab chiqaradigan zavod olib ketdi-yu, chunki zavod birinchi qo'l bo'ladi-yu. Birinchi qo'l. Mana narxda do'stlar sizlarga bombasi 1 milliondan o'tib ham beraman deyaptilar. 20 dona o'zim tanlab bersam deyaptilar. Hammasini olganga 1 million 300 ming so'mdan ketdi deyaptilar. Yana qattiqroq chiqsa yana o'tib ham beraman deyaptilar. Bunaqasi qatta bor. Hozirdek qilib o'ylaganda o'tgan yilgi narx bo'lib qolyapti-da aka. O'tgan yilgi narxdan hisoblasangiz aka qo'chqorlarimiz ancha narxlar ko'tarildi-da. Lekin hisoblagan narxlar chiqarib sotganmiz. To'g'ri, 1.5 dan bo'lgan. 1.5 dan chiqarib sotgan. Aka tanjoniz sog' bo'lsin. Keyingi partiyalar qachon keladi? Xudo xolisa ertaga keladi aytdim men. O'zi sizga har kim kelyapti-yu. Gapingiz savol berganimni qarang. Bizimiz bor-ku bizgina. Savol berganimni qarang do'stlar. Kuniga 100-200 ta qo'y dirs sotilyapti. Tavsiya qilamiz, kelasizlar, arzon joy, mana mana shu joyda o'zlaringiz bilasizlar. Har doimgidek mana shu yerdan optim olib eslaringizda bo'lsa, o'sha xosh tog'alarimiz kelgan. Tast dollar sana berib, fura-furada qo'ya olishgan, optim. Yana kelasizlar, zavod ishga tushgan, xudo xolasa, yana optim keladi, optim ketadi. Manzilni eslatib qo'yamiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani. Devotekstil oldida Jahongir akamizni xonadonlarida bo'ldik. Qo'zi qo'chqonlar hammaga shunaqalari boqish nasib qilsin. Eshikni ochavering bir kirishlarini ham qo'rayga ko'rsatib qo'yamiz. Nima deysiz Jahongir aka? To'g'ri. Munqaringlar, jonavorlarni qaringlar. Pastdagi nomerlarda WhatsApp, Telegram bor, 24 soat ishlaydi, to'g'rimi? Hamma yo'q bor. Qo'rayga kirishni boshladi. Mana ajratib, siyomjaga o'zlariga ko'rsatamiz. Yoqsa jo'natib boramiz. Do'stlar, qo'rayga kirishni boshladi qo'zilar. Ben tevadan öyle yapman, kozlar kichkina ko'rinishi mümkün mü? Hammasini bitti kirgiz yapman, ko'ryapsizlar. Yok kanın talla ola uğrasılar. Ayağımı basmayın diye. İyi, bana ya uğur işi yaptı. Köz tekmesin bana. Koruyu şuna koyuyor, doyma. Tola turuşuna talep kalamız dostlar. Doyma, sağ olun.